samimiy havas qilsa arzigulli inson, inson sifatida. Lekin futbolist sifatida jamuncha emas. Ta'olish kerak. Lekin yaxshi inson, eng kerakligi yaxshi inson-ku. Futbolist sifatida ham albatta yaxshi jihatlari bor uni ham, yomon emas. Lekin futbolistlik bilan insoniylikni solishtirganda insoniyligi yaxshiroq demoqchiman, nechim futbolistligiga qaraganda. Yaxshi inson. O'zi bu futbolistlar faqat uylanar ekan-da, bunda futbol ham o'ynasa bo'lardi. Lekin to'y zo'r bo'ladi futbolistlar. Kim u Sanjar? Sanjarni tanimayman, hamma Sanjarga men tilak tilashim kerakmi? Boringlar. Korzinkalarga borib bozor qilib beradi. Oldirib olamiz narsalarni. Man Sarvar Tursunovni chin qalbimdan tabriklayman. Sarvar emas, Sanjar. Ha, Sanjar. Bu buni o'chirib tashlasan. Bo'pti, yozasam. Menga Sanjar Tursunovga o'xshaysiz, Sanjar Tursunovga o'xshaysiz, futbolistga o'xshaysiz deyshardi, lekin men Sanjar qanaqa ko'rinishini bilmasdim-da, shunchalik qanaqa menga o'xshash mumkin. Shunaqa bo'lganki, Sanjar men bilan tanishishi aynan unga ham siz Ulug'bek Rahmatullayevga o'xshaysiz, Ulug'bek Rahmatullayevga o'xshaysiz degan savollar juda ham ko'payib ketganligi u majbur qilgan bizni bir-birimiz bilan tanishishimizga. Chunki Sanjar bilan birinchi marta ko'rishganimda akasiga bitta gap aytsam, mana shu benzin kolonkalarga borganimda, ko'chalarda magazindan biror bir xarid qilsam, biror bir narsa "Oka, yangiz qachon?" deyishadi menga. Xafa bo'lib ketaman deydi. Sanjar o'zi yaxshi bola. Sanjar haqida gapiradigan bo'lsa, Sanjar o'zi mehnatkash bola. Hamma ishlarni vaqti-vaqtida qiladi. Sanjar, mana svechalarini yalishtir. Mana u anonsini ham qara. Qara, moylarini tekshir yaxshilab. Xo'pmi? Va akkumulyatorlarni ham qarab qo'yarsan, ustularini qara. Xo'pmi? Sanjar o'zi mana shunaqa maqtab tursang qiladi. Bo'lmasa bitta ish qilmaydi. Men Sanjar Tursunovni chin qalbimdan tabriklayman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun emas, to'yi, uylanyapti. Ha, uylanyapti. Ne uylan? Ha. Bo'pti, yozasan. Davay. Sanjar Tursunovmi? Birinchidan u menga qarzini bersin. U uyalmaydimi? Qanaqa to'y qilmoqchi, tushunmayapman men. А вы о Санжаре, да? Блин, он такой добрый, такой вообще внимательный, классный. А еще он очень сильный. А ты откуда знаешь? Знаю. А вы, собственно, кто? А какая разница? Извините. Хаттыка! А? Наврузны? Брат Оля, я не иду к мэпту, да? Барамыз? Zo'r bo'ladi-da. Men Sanjar Tursunovni to'yi bilan tabriklayman. Barcha sport shinavandalari, ishqibozlari nomidan, muxlislaringiz nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Ringga chiqqaningizda perchatkangiz yirtilmasin, har doim g'alaba qozonib kelavering. Qanaqa boksyor emas-u? Ha. Futbolchi. Men qara, sizlar meni otchilik chaqirdilaring. Men ko'chaga chiqarib yubormoqchiman. Sizlar YouTube-ga mana qo'ya tabriklamayman Sanjarni. O'zing tabriklab, berayotgan puling arzimagan pul. Menga boydan biri u bu futbolchi mana qanaqa deysan? Nima? Tabriklamayman Sanjarni. Mana mikrofon. Bor, boshqasini chaqirdim. Sanjar aka butun O'zbekiston futbol muxlislari nomidan aka tabriklaymiz. Qo'sha qarab baxtli bo'ling ilohim. Bitta komanda, shunaqa komanda tuzingki, aka. Vashshi, bor, muxlislar hayratda qolsa, aka. Qo'sha qarab baxtli bo'ling. Yaxshi o'g'il qizning ota-onasi bo'ling. Gol urishda to'xtamang, u yoqda ham, bu yoqda ham. Sanjar, Peru. Sanjar. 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 Albatta, hamma narsa hazil edi. Sanjar ukam, baxtli bo'lgin, sog'-salomat bo'lgin. Lokomotiv jamoasi nomidan, o'z nomimdan seni chin ko'nglimdan tabriklayman. Sog'-salomat bo'lgin. Sanjar, albatta bularni hammasi hazil edi. Mani svechcham emas, mana shu balonim ketib qolgan. Shu balonni alishtirib bersangiz bo'ldi. Ukam, tabriklayman, baxtli bo'ling. Hamma bugun xursand, men ham xursandman. Sog' bo'linglar.
Санжар и Зухра, поздравляем вас с этим знаменательным днем, с днем вашей свадьбы. Желаем вам глубокой-глубокой любви. Тепла и уюта вашему огромному дому. Бесконечного счастья. И много-много детишек. Ура! Келин билан кюйовни yana bir bor tabriklaymiz. Mana shu yoningizdagi do'stlaringiz mana hozir xursandchilik kayfiyat a'lo darajada. Mana shunaqa hamisha shunaqa a'lo darajada bo'lsin. Yaxshi farzandli bo'lsin. Yaxshi farzandli bo'lganingizda farzandingiz ham sizga o'xshagan ajoyib futbolchi bo'lib mana shu stadionlarni minglab muxlislar olib kelsin deb qolamiz. Tabriklaymiz. Ura! Sanjar aka, I love you, brat. Birinchi bo'lib baxtli bo'lsin. Omad. Yaxshi shirin farzandlarning otasi bo'lishini uzoq umr, salomatlik. Men Xudoga shukr shuni orqasidan rahmat eshitibman. Chunki shunaqa tarbiyalagan uchun rahmat deyishadi endi. Mayli, hammani bolasi o'ziga xuddi o'ziga o'xshagan yaxshi o'g'il qizlar bersin. Shu niyatim. Men Sanjar Tursunov, to'y Sanjar aka Tursunov chaqamdan tabriklayman. Baxt, saodat, uzoq umr tilayman. To'yingiz zo'r o'tsin, to'yingiz muborak bo'lsin. Baxt tilayman. Sanjar aka sog' bo'ling. Ketaraymi? Rahmat. Hammangni yozaman, ham